Chaq. Nima qilyapsiz bu yerda? Nimaga keldingiz? Voy. Voy, nimaga keldingiz? Hozir adam ko'rsalar sizni o'ldiradilar. Endi bo'lajak kuyovchalarni o'ldirib yubormasalar kerak. Boring, keting. Nima deyapsan? Daladan kuyovman loyga botib. Nima daladan kuyov? Hozir yo'l bor-ku bu yerda. Ha? Hali yo'l bormi? Ada, Adila, nima qilay? Nima qilay? Boring, yashiring, keting. Ay, nima bu joy? Nima edi u, qizim? Tulki Voy. dalada yuribdi. Tulki. Ada, Mana, qayoqqa qochdi? Ha? Otmang ada. Panikami? Ada, iltimos. Nima bo'ldi? Tegdimi? Ha? Tegdimi? Voy, bechora tulki. Qayoqqa ketdi? Ada, ada. Otmang, iltimos, uni sevgani ko'rdim. Voy, qanaqa sevgani qochdi? Shu kerakmi menga? Ana, tegdimi? Tegdimi? Bilmadim. Hujraga kirib ketdi, qochdi. Voy, qani, tegdimi? Tegdimi? Kim bo'ldi bu? Kim bo'lsa ham jasoratli bola ekan. Tulkini ishlab berdi-ya bizaga. Voy, malades. Qani bu yoqqa kel. Necha yildan beri usholmayotgandim. Teringga somon tiqaman. Hamma tovuqlarimni yeb ketding-a. Ana endi o'zing. Qizim bo'lsa shunga berardim. Har bitta tovuq uchun bitta so'rab olaman. Mo'min aka, tulkini qayerdan topdingiz? Bilmadim. Bunaqa payt tug'argansan.